soatni o'zida quloqqa taqadigan Bluetooth naushniki bor. Greenline brendidan Fitgear soati kelgan. Soat chiroyli dizaynda ishlangan. Ekrani 2.1 dyum, qo'shimcha sifrblatlari bor. Bezprovodnoy magnitli zaryadka zaryad oladi. Soat telefoningizga Dafit programmasi orqali ulasangiz bo'ladi. Soat orqali gaplashsa ham bo'ladi. Soatni o'zida qo'shimcha yon tomonida ikkita quloqqa taqadigan Bluetooth ham bor. Zaryadkasi 2-3 soatgacha yetadi. Bluetooth zaryadkani soatni o'zidan oladi.